Terma jamoasi ishtirokidagi uchrashuvni jonli vaziyatni yaxshi tushunibsiz. Himoyachi Nasrullayevning ichkariga uzatmasi, birinchi zarbamiz, birinchi zarbaning o'zida, birinchi hujumning o'zida Abbos, 1-0. Xotirjamlik, ishonch. Otabek Shukurov, to'g'ridan to'g'ri zarba. Hal qildi va Igorning zarbasi. Mana uzatmamiz zarbaga aylanib ketdi. Sherigini qidiryapti Fayzullayev. Pas, avtogolmi? Yo'q, yana bitta zarba. Igor! Igor! Gol urmaganiga nima bo'lishi kerak aslida? Abbos ochilyapti. Abbos qabul qildi. Abbos zarba berdi. Uzatdi. Yaxshi gol. Kelib tushdi, u ham kuchli zarba. Igor o'tib ketyapti. To'p, zarba, yana zarba. Sayfiyev, ichkariga pas. Xavfli zarba. O't